Yangi kuyov, taassurotlar qalay? Zo'r, zo'r. E, menga qara, san so'rab surishtirmasdan kim uylanding a? Ha, nima qilibdi? E, o'rtog'imiz Jamshid boru, xotinini sevgani bilan ushlab olibdi. Xuddi sandek surishtirmasdan uylangandi. Hozir xotinga eshittirib, mendan oldin kim bilan gaplashganini bilib olaman. Yo'q, Shodiyor aka, nima qilyapsiz? Yo'q, ichmayman. Hozir hammasini aytasan. Keyin Nargiz bilan gaplashdim. Nargiz ham tashlab ketdi. Keyin Nafasat bilan gaplashdim. Nafasat yaxshi qiz edi, lekin u ham Ushladimmi? Ha, ushladimmi? Kim bilan gaplashyapsan? Qizim, kim baqiryapti? Dezdemona shunaqa debdi. Keyin men hech kim bilan gaplashganim yo'q deyarmish. Mendan oldin kim bilan gaplashgansan? Menga ayt. Hech kimga aytmayman. Bo'ldi-da endi, Shodiyor aka. Ko'z ochib faqat ko'rganim siz bo'lsangiz, yana kim bilan gaplashishim mumkin? Nega shubhalanaverasiz? Bekor shubhalanibman. O'rtoq, balosana. Nimaga? O'yini qara, chiroyliligini. Вообще boyvachcha chiqdi-yu, a, ikkinchi ering. E, assalomu alaykum. Kim bu? Ikkinchi yerlar bo'laman. Baxtga onanglikka.